Vatanim Muhammad Yusuf she'ri. Men dunyoni nima qildim? O'zing yorug' jahonim. O'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxt Sulaymonim. Yolg'izim yagonam deymi? Topingan koshonam deymi? O'zing meni ulug'lardan ulug'imsan vatanim. Muhammad Yusuf she'ri Lola qizg'aldog'im. Mendan nima qoladi? Ikki misra she'r, ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq, odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, lolajonim, Lola qizg'aldoq. O otamajonim, onajon o'lkam, O'zbekiston jonim to'shay soyangga, senday mehribon yo'q, seningdek ko'rkam, ringga alishmasman bedapoyangni. Bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha qirlar, qaysi yurtni ko'rdim, qaysi taqdirlar, qayga borsam suyab, boshni tik tut deb, qirlaring ortimdan ergashib yurar. Ona tilim Muhammad Yusuf. Garchi zulm qilganlarni yoqtirmadim. She'r yozdim-u, bo'lak ishni qotirmadim. Tilim turib o'z tilimda gapirmadim. Bir eslasam, eziladi bag'ri dilim. Ona tilim, kechir meni ona tilim. Onam erkam deb quchganda tunlar yarim. Erkim yo'q deb zirqiradi bir joylarim. Parvozni hasratgan bug'doylarim. Ona tillarim, madallarim, ipaklarim. Ona tilim, kechir meni ona tilim.